Wales ibodatxonasi. Bu kabi mashg'ulotlar pandemiya davrida xatarli deb bilinadi. Ya'ni kuylash xavfli. Aslida ovoz va qo'shiq xatarli emas, balki kuylash davomida nafasingiz qanchalar uzoqqa yetib borishi xavotirli. Shuning uchun ham jamoa bo'ylab kuylash endilikda onlayn yoki internetga ko'chdi. Xor yo jamoa bo'lib kuylashdan ijtimoiy masofa saqlash mumkinmi? Takliflardan birida qo'shiqchilar o'rtasidagi masofa 3 metr bo'lishi kerakligi va jami kuylovchilar soni 6 kishidan oshmasligi aytildi. Biz buni toza havoda sinab ko'rdik. Naqadar go'zal yangradi. Qo'shiqchilarchi, ular qanday taassurotda? Menimcha juda qiyin bo'ladi. Boshqalar qanday kuylashmoqda deb rosa e'tibor berish kerak. Xo'p, xatarsiz masofa qancha bo'lishi kerak? Buni hech kim bilmaydi. Shuning uchun hukumatlardan ijtimoiy masofa bo'yicha aniq ilmiy xulosa so'ralmoqda. Dekin Costello qo'shiqchilar ovoz bo'yicha mutaxassis. Hech bir hujjatlashtirilgan tadqiqot qilinmagan hali. Betaraf bir shaklda bu masalada biror bir tadqiqot ham bo'lgani yo'q. Biz nafas bilan chiqadigan ko'rinmas tomchilarni maxsus jihoz bilan tekshirib ko'rayapmiz. Ammo aslida so'zlashganda, baqirganda yoki uzoqdagi odamni chaqirganda bu tomchilar harakati qanday bo'ladi? Ayni paytda yaqin kunlarda yana jonli ijro qilish va ularni tenglash imkoniyati paydo bo'ladi deb umid qilinadi.